Assalomu alaykum, hurmatli yurtboshimiz, G'uzor tumani hokimi, Qashqadaryo viloyati hokimi. G'uzor tumanida shunchalik bir e'tiborsiz bo'lib ketdimi? Kelgan rahbarlar faqat restoranma restoranga yurmasdan, bir obod bo'lgan joylarni ko'rsatmasdan, mana shu bu xalqni qanday, qaysi holatda bemorlar, homilador ayollar mashinani ichida tug'ib qo'yyapti. Mana bu holatni ko'ringizlar, iltimos. Xalqni ozgina bo'lsa ham o'ylangizlar. Xalq bor, sizlar bor. Iltimos, e'tibor berishlaringizni yana ham bir bor so'rayman. Mana. Mana, mana, mana. Mana qarang, mana bu yerda qarang. Ko'rdingizmi? Yo'lni remont qilmagan Mirjon otani yo'lini bir oy, 2 oydan beri shu holatda yotibdi. Mana xalq ko'chama ko'cha aylanib, ko'chalar bog'lab qolyapti. Iltimos, e'tiborli bo'lishlaringizni so'rayman.